Biz bog'ni aylanib yurar ekanmiz. Xalqimizni sevimli san'atkori bo'lgan Jahongir Pozochorovni uchratib qoldik. Demakki, ular ham o'simliklarga befarq emas va ularni ham so'zga tutishga qaror qildik. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Biz Dunyo bo'ylab telekanal Landshaft Uzcore studiyamiz. Rahmat, qalis. Yaxshi, rahmat. O'z yaxshimiz ko'rdik. Mana hozir o'simliklarni ko'rib yuribsiz, demak, shunga qiziqasiz, gullarga, o'simliklarga. Men juda ham, chunki bolalikdan o'zi ekin ekib, otamizdan o'tganmiz ekan shu ekin ekish. Hovlimizga ozgina qiziqib bir mana shunaqa narsalar, archalar. Uyingizda qanaqa o'simliklar bor? Qanaqa gullar, daraxtlar nomini bilasizmi? Bor, bir adashmasam bir 72 xili bor hozir hovlimda. Qanaqa gullar xarid qilmoqchisiz bu yerdan? Ko'proq mana shu archa, mana shunaqa narsalarga qiziqibmanda hozir. Ba'zi endi kislorod chiqaradi. Ma'mula ayniqsa mana limon hidi keladi. Bu ko'proq yozda qiziqroqdi. Hamma soya xohlaydi, lekin bu yozda zo'r. Chunki qiziganda suv sepganingizda juda hidi chiroyli chiqadi-da buni. Shuning uchun. Yaxshi, rahmat sizga kattakon, omad ijodlaringizga. Dunyo bo'ylab aylanishda charchamang. Rahmat kattakon, sog' bo'ling.